Yurtimiz bo'ylab yangi konstitutsiya loyihasi bo'yicha juda ko'p fikrlar, takliflar bo'lib o'tmoqda. Mana yangi konstitutsiya loyihasini o'qib chiqib, eng quvonarli yoqqan joyi 42 moddasida ayollarga alohida e'tibor berilganligi. Ayollarning huquqlari, ularning gender tengligi ko'rsatib qo'yilganligi. Ya'ni bilamiz, hayotimizda ko'p uchratamiz, o'zimni hayotimda ham yaqin atrofdagi insonlar hayotda ko'p uchratamiz. Biron bir ayol homilador bo'lsa yoki juda ham kichik yoshdagi farzandi bo'lsa, ish beruvchining oldiga borib ish so'rasa, ayollarimiz homiladorligi yoki eng kichik yoshdagi farzandi borligi sababli ularga ish berish qandaydir qiyinligi yoki ish yo'q ma'nosida rad javoblar eshitish holatlari juda ham ko'p bo'lardi. Yana ayollarimizga juda ham ko'p sharoitlar yaratildi. Masalan, oilamiz asosi bo'lgan, ular suyanchi bo'lgan 14-bobda oila, bolalar va yoshlar. Ular bilamiz, asosiy qismini ayollar tashkil etadi. Yoshlar uchun, oila uchun, bolalar uchun alohida bob ajratilgani bu bizni juda ham quvontiradi. O'ylaymanki, yangi O'zbekistonning yangi konstitutsiyasi O'zbekistonimizning taraqqiyotining asosi mehnatsevar xalqimizni qadr-qimmatini himoya qilish uchun ko'p yillar xizmat qiladi. Men bosh qomusimizga befarq emasman, siz ham befarq bo'lmang.